Ayniqsa mana so'kinishlar, yoshlar ehtiyot bo'ling. Payg'ambar alayhissalotu vassalom aytdilarki, sibabul muslimi fusuqun dedilar. Musulmonni so'kishligi bu fosiqligi dedilar. Allohni g'azabiga keltiradigan, Allohni rozi qilmaydigan, Rasulullohni xafa qiladigan, mo'minlarni xafa qiladigan so'z bu og'zingizdan chiqmasin. Qanaqadir bir haligi musulmonni og'zidan chiqmaydigan gaplarni gapirganlarda o'sha vaqtda qaytaramiz. Ey birodar, bu tilingiz bilan siz Qur'on o'qiysiz, ehtiyot bo'ling. Unda Qur'on sizni qalbingizga kirmaydi. Ehtiyot bo'ling. Qur'on o'qiydiganlar siz so'kinsangiz, har xil birlarni fitna fasod qilib orqalaridan g'iybat qilsangiz, shu tilingiz bilan bo'xton shunaqa iftirolarni qilsangiz, u tilingizda faqat Qur'on o'qiladi, dilingizga tushmaydi. Va Qur'on ham tilingizda aksi, sizni zararingizga shafoatchi.